Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. E'tiboringizga quritilgan o'rikning foydali xususiyatlarini taqdim etamiz. Quritilgan o'rikning foydalarini unda jamlangan vitaminlar orqali ham bilish mumkin. Demak, vitaminlardan A, B, C, PP vitaminlari. Minerallardan magniy, kaliy, fosfor, kalsiy, temir, natriy. Shuningdek, organik kislotalar, pektinlar bor. Va yuqori darajada glyukoza va fruktoza ham. Ko'p miqdorda vitaminlar va mineral tuzlarning saqlanishi yurak-qon tomir kasalliklarini, anemiyani, ko'rish qobiliyatini pasayishini kompleks davolash va profilaktika jarayonida quritilgan o'rikdan foydalanish kerak. Juda ko'p pektin va tolalar borligi o'rikning yanada foydali xususiyatlarini oshiradi. Agar siz quritilgan o'rikni yoqtirmasangiz, uni kompot shaklida ichishingiz ham mumkin. Juda katta miqdorda fruktoza va glyukoza borligi vaznni kamaytirishga yordam beradi. Aytmoqchimizki, shirinliklar va pechenyelarni yoqtiradigan insonlar ularni o'rnini quritilgan o'rik bilan almashtirishlari mumkin. Quritilgan o'rik semirtirmaydi. Eng foydalisi esa kechga yaqin quritilgan o'rikdan 3-4 tasini piyolaga solib, ustiga qaynoq suv quyiladi. Ustini yopib, ertalab och qoringa suvi ichiladi va o'rigi iste'mol qilinadi. Bu haqiqiy shifobaxsh damlama desak mubolag'a bo'lmaydi. Barcha kasalliklarda foyda qiladi. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan qisqacha ma'lumotimiz shulardan iborat edi. Kanalimizni kuzating va doimo sog'-salomat bo'ling. Hayron o'z kanali faqat siz uchun.